nega hammangiz jim bo'lib <laughs> qoldingiz ha men gapga unchalik usta emasman lekin men haqiqiy o'zbek o'g'loniman ha ha bu manqega qon bilan erishganman sizlarchi nimaga erishdingiz xo'sh javob bering hurmatli amaldorlar <laughs> haya o'zingizni soxta boyligingizdan rohatlanasiz hhha sizlar uchun ko'nglimda aslo joy yo'q ha fokus ko'rishni istaysizmi amaldorlar fokuslarni yaxshi ko'rishadi barchaga ma'lum 1 million so'm ichida 10 ta 100 ming so'mlik bor demak savol 1 million ichidan 300 ming so'mi qayerga ketdi sizlarning cho'ntagingizga